Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan aviakassa aviasurxon xodimi Jahongir Jomon. Mana bugun biz kassamizdan turib sizlarga yangi ma'lumotlarni yetkazish maqsadida videorolik qilyapman. Hozirgi kunda juda arzon biletlarga deb ko'plar so'raydi, arzon bo'ldimi deb. Bundan bir hafta oldi 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31-chi chislalarga Sankt-Peterburgdan Toshkent xohlagan bo'layotgan, yana nechta bilyapti? Toshkent, Samarqand, Buxoro, Farg'ona, Qarshi, Termiz, Urganch yo'nalishlari bo'yicha biletlar havo yo'llariga joy qolmagan edi. Hozir ham havo yo'llari bo'lmagan bo'lgan. O'sha maqsadda hozir endi Airflot kompaniyasi, ya'ni Buxoro O'zbekiston havo yo'llarida kompaniya sizga hozirgi kunda bitana bilganim ta'minlaydi. Yaxshi aviakompaniyalardan biri yangi reyslarni qo'ydi. Sankt-Peterburg Samarqand yo'nalishi bo'yicha hozir eng arzon varianti mana shu Airflot kompaniyasi bo'lyapti. 21 ming rublni tashkil etyapti. 23 kilo bagaj, 10 kilo ruchnoy bilan. Eng oxirgi chislada uchayotgani Sankt-Peterburg Samarqand yo'nalishi bo'yicha 30 dekabr kuni, ya'ni ertalab tong sahar soat 8 da uchadi. Uning narxi 21 ming rubl. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Iloji boricha biz chiqargan mana bu yerga nomerlarga telefon qilib WhatsAppdan yoki Telegramdan yoki Telegram kanalimizni qo'yamiz. Telegram kanalimizda shunday vaziyat bo'ladi. Bitta ikkita joylar 15 ming, 14 ming, 16 ming, 17 ming rubllardan bo'lib qoladi. Iloji bo'lsa biz o'shalarga ham joylashtirib yuboramiz. O'shani maqsadda iloji boricha harakat qiling. O'sha Telegram kanalimizga o'tishga, a'zo bo'lishga, xudo xolasa sizlarga arzonroq variantlarda bilaman hamma yangi yil oldi ketishni xohlaydi. O'sha paytlar biz sizlarga joylashtirib beramiz. Bir xillar ketishga imkoniyati yo'q bo'lib, puli kamdir bo'ladi. Harakat qilamiz. Biz o'zimiz chiqib, o'zimiz kuzatib qo'yamiz. Dokumenti yo'qlar, akalar, 100% ishonchlaringiz mumkin. 100% ishonchlaringizni xohlaymiz. Bu yerda sizni haqqingiz demaymiz. Ko'plarni ko'rdim, aldanib qolgan akalarni ko'rdim. Aldanib qolib mana bu yerga 11700 dan biletlar bor deb mana bu akamiz misol uchun hozir ko'rsatib o'taman. 11700 boshqa akaning nomiga pul tashab kuyib qolgan akalarimiz ham bizga murojaat qilyapti. Aka, nima qilaman endi? Endi misol uchun biz boshqa bir yo'lni qo'yolmaymiz. Bu nomerda eslatib o'taman. Agar kimdir-kim telefon qilsalaring ham ko'tarsa ham o'shani topib bersalaring. 8909 974 26-27 raqamdan bitta akamizga bilet juda arzon biletimiz bor bizda deb 11700 rublga mana 11700 rublga Sarvar G'ayrat o'g'li degan raqamga pul tashab berib aldanib qolgan. O'shanda 11700 ga Mejdanarodniy reyslar ham yo'qdi, Srochnaga. Ha, bu akalarimiz Srochnaga degan ertaga uchaman degan uje aldanib aeroportga chiqib borib xarajat qilib o'zi kuygan. O'shaning uchun ehtiyot bo'lasizlar. Mashinaliklar juda ko'p. Aviakassa nomini, kimlardir nomini qo'yib olib, nomerlarga qaraysizlar. Biz mana shu nomerda bo'lamiz. Karta raqamlarimiz faqat Izzatullo Berdialiyev yoki bo'lmasa men nomiga Jahongir Dilmurodov chiqadi. O'sha nomerlarga ochilgan kartalarimiz. O'shaning uchun hurmatli yurtdoshlar, musulmonlar, birodarlar, hech qachon aldanib qolmaysizlar. O'zlaringiz mana shunday biz harakat qilamiz. Harakat qilamiz sizlarga arzon tarzda biletlarni chiqarishga. Arzon. Hozir Toshkentga ketaman desangiz, havo yo'llariga 13-chi chislogacha 21 ming rublni tashkil etadi. O'zbekiston havo yo'llari 23 kilo bagaj, 8 kilo ruchnoy bo'ladi. Bemalol nomerlarimizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Telefonda tushib, ajdaniya bo'lib qolgan paytlar tushayotgan bo'lsalaringiz, Telegram kanallarimizga yozsalaringiz ham, Telegram kanallarimizdan sizlarga javob beramiz. Telegram kanalimizda lichkasiga o'tib javob berishlaringiz mumkin. Telegram kanallarimizda kimdir yozyapti, o'shanga ham bizda arzon bilet ber deb aldanib qolayotganlar ham bor. O'shaning uchun ham Telegram kanalimizda 1 soat, 2 soat ochib savol-javob qilamiz, yana yopib qo'yamiz. To'g'ri tushunasizlar. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun bitta-bitta like bosib, kengroq tarqatingizlar. Xudo xolasi mana shu aviakassa aviasurxon tomonidan sizlarga ishonchli va arzon biletlarni yordam qilamiz ham. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.